Kuni kecha Termiz shahridagi matbuot uyida xalq deputatlari Surxondaryo viloyati kengashining axborot siyosati va davlat organlarida ochiqlikni ta'minlash masalalari bo'yicha doimiy komissiyasi hamda O'zbekiston Respublikasi Prezidenti administratsiyasi huzuridagi axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligi viloyat hududiy boshqarmasi hamkorligida axborot xizmatlari rahbarlari uchun o'quv seminari tashkil etildi. Hozir shu haqda. Bugün kunda viloyatda 40ga yaqin axborot xizmatlari faoliyat yuritib kelmoqda. Matbuot kotiblari tashkilot faoliyati bilan bog'liq har qanday muhim jarayonda faol ishtirok etib, eng dolzarb masalalar borasida jamoatchilikni tezkor xabardor qilishda faollik ko'rsatib kelishmoqda. Seminar davomida davlat hokimiyati va boshqaruv organlari faoliyatining ochiqligi to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonuni hamda sohaga oid boshqa qonunchilik hujjatlari ijrosi tashkilotlarning rasmiy veb-saytlarini ochiq ma'lumotlar sifatida joylashtirilishi kerak bo'lgan ijtimoiy ahamiyatga molik axborotlar bilan to'ldirish va doimiy yangilab borish, axborot makoni monitoringini yuritish, ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalari, mobil messenjerlardagi kanallarga axborot joylashtirish, foto, video materiallar tayyorlash, media rejalar ijrosini ta'minlash, ommaviy axborot vositalari vakillari bilan ishlash masalalari haqida so'z yuritildi. Men o'sha 15 ta tumanimizning matbuot kotiblariga bir maslahat berib o'tmoqchiman. Berayotgan axborotlarni shunchalik bir sinchkovlik bilan o'qib, boy etib, sharhlab, uni bir rang-barang qilib yetkaza olish kerak xalqqa. Rasmlarning bir xilligi bo'lmasligi kerak bu yerda. Mana hozir bir chiroyli fikrlar aytib o'tildi. Gazetalarda ham hattoki mana berilayotgan axborotlardan ular ilgarilib ketyapti. Mana bizning hozir berayotgan sessiyalarimizda kuzatishlar, sessiyalarda berilib borilayotgan shu faolliklar deputatlarning fikrlari ham o'sha tashkilot rahbarlari deputatlar oldida berayotgan hisobotini kerak bo'lsa sharhlash kerak. Qaysi tashkilotning hisobotlari qabul qilinmadi? Nima fikrlar bildirildi? Mana shu haqda ham bir sharhlab borish kerak. Ushbu yo'nalishlarda ishlarni yanada samarali tashkil etish yuzasidan komissiya a'zolari mutaxassislar tomonidan tavsiyalar berilib, ba'zi kamchiliklar hamda axborotni uzatishda suskashliklarga yo'l qo'yayotgan matbuot xodimlari tanqid ostiga olindi. Ularga zarur ko'nikmalarni shakllantirishga e'tibor qaratildi. Ushbu yig'ilishdan maqsad bugun xalqimizga, mamlakatimizda amalga oshirilayotgan jami ijobiy yutuqlarni, ma'naviy sohada amalga oshirilgan siyosatni, iqtisodiyot yo'nalishidagi amalga oshirilayotgan ishlarning natijasini ochiq, oshkora nuqtasida ta'minlash bilan bir qatorda mavjud muammolarni oldini olish va yo'l qo'yilayotgan xato kamchiliklarni bartaraf etish masalasi ham muhim ahamiyatga ega hisoblanadi. Buning uchun avvalo birinchi o'rinda matbuot organlari, axborot vositalari, eng muhimi tuman hokimliklardagi veb-saytlar hamda jami ijtimoiy tarmoqlar asosiy maqsadni mamlakatimizda milliy manfaatlar himoya qilish, mamlakatimizda ichki tashqi siyosatini bevosita targ'ib etish va aholining bugungi va ertangi orzu umidlarini amalga oshirishdagi o'ziga xos strategiyani targ'ib qilish masalasi asosiy masala qo'yildi. Tadbir so'ngida aholiga muntazam to'liq va tezkor ravishda axborot taqdim etib borish, barcha sohalarda amalga oshirilayotgan islohotlar jarayonini aholi o'rtasida keng targ'ib etish, shuningdek ish hajmi va sifati samaradorligi bilan boshqalarga o'rnak bo'lib kelayotgan bir guruh axborot xizmati rahbarlari, axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligi viloyat hududiy boshqarmasining tashakkurnomasi va esdalik sovg'alari bilan taqdirlandi. Yig'ilishda o'zimizga kerakli bo'lgan tavsiyalarni, o'zimizga zarur bo'lgan fikrlarni eshitdik. Bu tahliliy tanqidiy o'tkazilgan yig'ilishda barcha matbuot kotiblari, ya'ni axborot siyosati masalalari bo'yicha rahbarlar o'zlariga tegishli xulosani olishdi. Yig'ilishda ta'kidlanganidek, ochiqlik, oshkoralik tamoyillariga amal qilgan holda o'zimiz faoliyat yuritayotgan muassasadagi yoki tashkilotdagi yoki hokimlikning veb-saytlarini ochiqlik, oshkoralik tamoyillari asosida yuritishga harakat qilamiz.